Bilasizmi, Shg'aybinda aslida grammatika emas, strategiya katta rol o'ynashini. Hozir siz bilan Goethe imtihonining B1 darajasidagi Shg'aybin qismi haqida gaplashamiz. Bu imtihonda siz umumiy hisobda 100 ballni olishingiz mumkin. Agarda siz 60 balldan yuqori ball to'playdigan bo'lsangiz, B1 darajasiga loyiq deb topilasiz va B1 darajadagi sertifikatni berishadi sizga. Mana shu imtihon 3 ta tayldan iboratligini hozir bilib oldik va endi mana shu tayllarni ko'rib chiqamiz. Birinchi taylda siz email yozishingiz kerak norasmiy shakldagi. Ikkinchi taylda esa mayning voice-on, ya'ni o'zingizning fikringizni qaysidir kommentariyaga yoki blogga nisbatan bildirishingiz bu bo'limda talab qilinadi. Ikkala bo'lim uchun sizga jami 80 ball, ya'ni ikkalasiga ham 40 balldan taqdim etiladi. Uchinchi taylda esa yana bitta email yozish sizdan talab qilinyapti, faqat bitta farqi bor. Formal, ya'ni norasmiy emas, rasmiy shakldagi email yozishingiz kerak va bu bo'limda sizga jami 20 ball taqdim qilinadi. Keling endi birinchi taylni baholash mezonlari haqida gaplashamiz. Bu bo'lim 4 ta mezon asosida baholanadi va bu mezonlarning birinchisi Erfüllung, ya'ni qay darajada siz berilgan topshiriqqa javob bera olganligingiz bu yerda ahamiyatli hisoblanadi. Ikkinchi bo'lim esa Coherence, ya'ni sizni bu yerda siz yozgan gaplaringiz bir-biriga qay darajada grammatik va mazmun jihatdan bog'langanligi ahamiyatli hisoblanadi. Uchinchi bo'lim esa, ya'ni uchinchi tayl esa Wortschatz, ya'ni so'z boyligiga asosan e'tibor beriladigan mezon hisoblanadi va bu yerda siz faqatgina B1 darajadagi so'zlarga e'tibor qilgan holatda foydalanganligingiz ko'rib chiqiladi. To'rtinchisi, ya'ni oxirgisi esa struktura, ya'ni struktur deganda qay darajada siz strukturalangan holatda, ya'ni tartibli holatda yozganligingiz ahamiyatlidir. Jami bu mezonlarga 40 ball sizga taqdim qilinadi. Bundan kelib chiqadiki, har bir mezon uchun 10 balldan maksimal qo'lga kirita olasiz. Ya'ni bu faqat birinchi tayl Shg'aybinni baholash mezonlari edi. Keyingi videoda siz bilan xuddi shu mezonlar asosida yozilgan namunani birgalikda ko'rib chiqamiz.